Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Mening kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan konfetli pechenye jasaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi idishimizga 2 yumurtamizni salamiz. Anan aralashtirib ayran qo'shamiz. Anan shakar qo'shib aralashtirib razrıhıtel qo'shib anan vanilini qo'shdim men. Slivochnoye maslamizni qo'shamiz. Erigachayin ichini ezib olib, anan un qo'shib jurib olamiz. Biraz tınıqtıramiz. Testamizni esa 2 bo'lakka bo'lib olib jayamiz. Ko'p qalin emas, juqa emas, o'rtacha qilib jayib olamiz testamizni. Shunday bo'laklarga bo'lib olamiz. Men uşul konfetten qo'ldandim.
180 градуста 10-15 минутта биширип аласыздар. Мынакей конфетный печеньеларыбыз пишти. Өтө даамдуу болду. Сиздер дагы жасап көрүңүздөр. Менин каналыма катталыңыздар, лайктан баса кетиңиздер. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.